Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Sizniki, aka, bu maxsus nima shu, xolosmi? Nechi pul deyapsiz buni? Buni 8,5 deyapmiz, kattakanni. Kattasi 8,5 ming ekan. Kichkinamiz 5 ming. Bu ham katta. Bu ham katta, mana kichkinamiz mana. Ha, mana kichkinasi ekan. 5 mingmi bunisi? Yo'q, bu 5 ming. Bu necha yoshga tushadi? 2 yosh, 1 yosh. Bu 1 yosh, 2 yoshga tushar ekan. Bunisi? O'zi to'rtinchi sinf. To'rtinchi sinf bilan ikkinchi sinfga tushaveradi. Ikkinchi sinf, to'rtinchi sinfga tushar ekan. Yaxshi, bular ham pachka sotiladi? Pachka. Pachkada nechtadan? To'rttadan. Pachkada to'rttadan ekan, kichkinasi ham, kattasi ham, a? Bir xil. Nomeriz? Nomer aytyapti. Hozir beraman. 90lik 157 77 29ga telefon qilaverasizlar, mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa. Bugun 15-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Materiallari nima edi buni? Hb, hbni o'sha yupqarog'i. Yaxshisi. Yaxshisi ekan mana. Yo'q, mana shu reklamadan keldim, to'g'risini aytish kerak, yaxshi ekan shu reklama.